Luiza Rasulova libosni tanqid qilganlarga javob qaytardi. Aktrisa teleboshlovchi Luiza Rasulova Instagram sahifasida unga salbiy fikr bildirganlarga javob qaytardi. Voy sharmanda, tavba qildim. Alloh jazosini bersin deb birovning haqqini yeb yurgan, o'zining tanasini pulga sotayotgan fohishalarga aytasiz. Park yoki boshqa chet-chetlarda berkinib, boshiga ro'mol o'rab, yigitlar bilan xohlagan ishini qilib yurgan, odam o'ldirib, bemalol yashab yurganlar ham bor. Bu kabi gaplarni chala mullani yoqib, hammaga aqldan dars berib, erkakman deb og'zini to'ldirib yurgan, oilasini yonida o'zini asli kabi ko'rsatmaydiganlarga ham aytasiz. Menga emas deydi Luiza Rasulova. Luiza Rasulova libosni tanqid qilganlarga javob qaytardi. Aktrisa teleboshlovchi Luiza Rasulova Instagram sahifasida unga salbiy fikr bildirganlarga javob qaytardi. Voy sharmanda, tavba qildim. Alloh jazosini bersin deb birovning haqqini yeb yurgan, o'zining tanasini pulga sotayotgan fohishalarga aytasiz. Park yoki boshqa chet-chetlarda berkinib, boshiga ro'mol o'rab, yigitlar bilan xohlagan ishini qilib yurgan, odam o'ldirib, bemalol yashab yurganlar ham bor. Bu kabi gaplarni chala mullani yoqib, hammaga aqldan dars berib, erkakman deb og'zini to'ldirib yurgan, oilasini yonida o'zini asli kabi ko'rsatmaydiganlarga ham aytasiz. Menga emas deydi Luiza Rasulova.